Hammaga assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, sizlar bilan Qadam Bo'yijoy kanali. Urganch Center 39 kolejning yanında, yani 39 kolej girib kelasizlar. 4 qavatli ish domimizni. 4-qavatında 42 kvadratli bir xona. Xohlasanızlar 2 xona qilasizlar. Arzon narxda srochniy sotib olib qo'ylatir, birgalikda danışib o'tamiz. Yana aldan ko'rib turibsizlar, mashina qo'yish uchun parkovочный instalarimiz bor, deski plashatkamiz bor, besetkalar qo'yilgan. Şimdi keng tushgan. Yurtdoshlar 4-qavatga geldik. Aytib o'tganim 39 kolejning doğrusunda toza qurilgan dom, gazlar girib turibdi. Eshigimiz yana demir sifatli eshik. Bismillah. Korobka qoldi. Benim endi proyektini o'zlaringiz taxlayverasizlar, kelib xonani nerdan tushirasizlar, xohlasanızlar kuxnyani nerdan tushirasizlar, sanuzelni nerdan tushirasizlar. Yine ishning ko'rinishida 42 kvadrat bu. Bir yan tarafdan sanuzelatni qo'yibdilar. Kuxnyani ish yerda etsangizlar, bir yan tarafni xonasini kengroq etib, bu devorni bir yana urib berib, bir yandan zal tushirib, bir yandan spalni tushirib, xohlasanızlar 2 xona bemalol etsa bo'ladi yurtdoshlar. Şimdi holatda turibdi. 42 kvadrat. Narxına keladigan bo'lsak 220 million so'm. Yine gaz so'tchiklarini hozir qo'ydilar. Gaz berildi. Gaz bor bu yerda. Yurtdoshlar orqadan bo'laverasizlar. Suv, gaz, svetdan muammo yo'q, maktab bog'chalardan ham. 39 kolejning doğru manglayında. Narxı shkolant narxda ekrandagi nomerlarga chiqaverasizlar. Sog' omon bo'linglar, ishlaringizga omad.